بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان رمضان روزasını tutmakni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ramazon kechalarini bedor o'tkazmoqlikni bizlarga sunnat qilgan Muhammad Mustafoga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, barchalaringizni yana bir bor ulug' oy Ramazon oyini kirib kelishi bilan bu oyni barakotlaridan manfaatlanishimizni boshlanishi bilan chin qalbdan tabriklayman. Alloh taolo bu oyni hammamiz uchun barakot oyi, xayrot oyi, yaxshilik, ibodat, taqvo oyi bo'lishini nasib etsin. Albatta, bu muborak oyni xayri, barakasi, yaxshiligini sanab adog'iga yetib bo'lmaydi. Har yili mana shu oyda Alloh nasib qilib turkum suhbatlarni turli masjidlarimizda o'tkazib kelyapmiz. Mana bugun Imom Hasan radhiyallohu anhu nomlaridagi ushbu sizlarni go'zal masjidingizda Ramazonni avvalida mana shu demak majlisni qurishimizga Alloh taolo imkon berdi. Buning uchun Alloh taologa beadad hamd va sanolar bo'lsin. Bu yilgi turkum suhbatlarimizni Ramazon tuhfalari deb atadik. Haqiqatan Alloh taolo bu Ramazon oyiga siz bilan biz mu'min bandalari uchun juda ko'p tuhfalarni jamlagan. Faqatgina biz o'zimiz oqil bo'lib, o'zimiz qadrimizni bilib, ana o'sha Alloh bu oyga joylab qo'ygan tuhfalarni qabul qilib olishimiz, ulardan manfaatlanishimiz, bu dunyomiz va oxiratimiz uchun kerakli narsalarni istifoda qilishimiz kerak bo'ladi. Ramazonni siz bilan biz ojiz bandalarga Alloh taolo ichiga qo'yib qo'ygan tuhfalardan biri mana shu bugunga o'xshagan ilmiy ma'rifiy suhbatlardir. Boshqa oylarda, boshqa kunlarda bunga o'xshash fursatlarni topishimiz qiyinroq. Shuning uchun mana shu tuhfa deb atalmish suhbatlarni yaxshi bir unumli bo'lishi uchun hammamiz uchun, bu dunyomiz uchun, oxiratimiz uchun, oilalarimiz uchun, erkak ayollarimiz, yosh qarilarimiz uchun, hamma uchun foydali bo'lishini harakatida bo'lishimiz kerak. Chunki ilm ma'rifatsiz inson hayotini yo'lga qo'ya olmaydi. Ilmsiz, ma'rifatsiz hayot go'zal bo'lishi mumkin emas. Ilmsiz, ma'rifatsiz maqsadga erishish mutlaqo mumkin emas. Shuning uchun bizning dinimiz ilm dini, ma'rifat dini, xayr baraka dini qilib Alloh taolo tomonidan yuborilgan. Ushbu din insonlarni ikki dunyo baxti saodati kafolatini zimmasiga yuklatilgan dindir. Ana o'sha dindan olingan ma'rifat orqali siz bilan biz bu dunyomiz, oxiratimizni go'zal bo'lishi uchun bir yo'l topamiz. Alloh taolo siz bilan bizni yaratgan zot, bizdan boshqa dunyodagi butun mavjudotlarni yaratgan zot bizning holimiz qanday ekanini yaxshi biladi. Shuning uchun bizlarni aqlimizni peshlab turish uchun, aqllarimiz nafsni ko'yiga tushib yo'l qo'yadigan xatolarni to'g'rilab turish uchun, nuqsonlarini to'ldirib turish uchun, adashib ketib qolmasligimiz uchun, o'zimizni jaholat botqog'iga botirib qo'ymasligimiz uchun Alloh taolo bizga o'zini ta'limotlarini din deb to'plab yuborib qo'ygan. Ana shu din to'la to'kis dindir. Insonni bu dunyo oxiratini to'liq saodat bilan ta'minlovchi dindir. Mana shu dinning ta'limotlarini asta-sekin o'rganib, hayotga tatbiq qilgan insonlarga ikki dunyo saodatini kafolati berilgandir.
Şu din talimatı boyunca mümin, Müslüman insan Allah'sı, Rabbisi bilen buladığın muamelesi kendi buluşunu organize. Cemaat, cansız nesneler alamı bilen kendi muamelede buladı, bunu organize. Hayvanat alamı bilen muamelesi kendi buladı, bunu organize. İnsaniyet alamı bilen muamelesi kendi bosa doğru buladı, bana şunu hem organize. Ushbu muomalalarning hammasi Qur'oni Karimda Rasul akram alayhisalotu vasallamning sunnatlarida shariatimiz ta'limotlarida kelgan. Misol uchun jonsiz narsalar olamini biz avaylashimiz kerak. Havo ham misol tariqasida aytyapmiz, jonsiz narsalar olamini bir a'zosi. Shu havoni bulg'atmasligimiz kerak biz. Ifloslantirmasligimiz kerak. Chunki o'zimiz nafas olyapmiz undan. Bizga yem bo'ladigan, ovqat bo'ladigan hayvonlar nafas olyapti. Shu havo isplantatsiya bizni o'zimizga qiyin bo'ladi. Turli bemorliklar chiqadi, noqulayliklar chiqadi va oxir oqibat bizni, demak, hayotimizda katta bir baxtsizlik yuzaga kelishi bor. Hayvonot olamini olaylik. Hayvonot olami ham bizga xizmat qiladi. Ana ularni behuda demak qirmaslik, turlik ularga nisbatan vahshiyona munosabatda bo'lmaslik holatlari kelib chiqqan. Biz hammasini yig'ishtirib qo'yaylikda, eng kichkina hayvonlardan bo'lgan chumolini olaylik. Shu chumoliga azor berish mumkin emas deydi bizning dinimizda. Alloh taolo Qur'oni Karimni suralardan birini Naml surasi, chumoli surasi deb atab qo'ygan. O'zining payg'ambarlaridan bir payg'ambar chumolini uyasini bostirganda, demak, oyat tushirib shu ish noto'g'ri ekanligini bayon qilgan. Mana shuni esda qolaylik. Eng kichkina jonzotlardan biri chumoliga azor berish musulmonning odatidan tashqari ish. Musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi. Endi hammasini qo'yaylik-da, odamga bo'lgan munosabat. Ya'ni musulmon shaxsni, mu'min shaxsni odamga, odam zotiga bo'lgan muomalasi qanday bo'ladi? Shuni o'rganaylik. Undan oldin o'zimiz kimligimizni bilaylik. Mu'min degani nima degani? Mu'min so'zi amin, omonlik so'zidan olingan. Allohga iymon keltirib, Allohni, demak, turli jazolaridan omonda qoladi. Mu'min degani inson, ya'niki omonlik insoni. Boshqalarga omonlik bergan inson. Undan boshqalarga yomonlik yetmaydi degani. Arablarda yuvosh tuyani amun deyiladi. Birovni tepmaydi, boshqa qilmaydi, juda ham birovga zarar yetkazmaydigan nihoyatda, demak, yaxshi bir hayvon ma'nosida. Mu'min inson ana o'sha. Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlarining hadislaridan birida mu'minni ta'riflab, mu'min odamlar undan nafsini va molini omonda bo'lishiga ishongan shaxsdir deganlar. Mu'min shaxs kim desa, odamlar hammasi bu mu'min. Mani jonimga ham zarar yetkazmaydi, molimga ham zarar yetkazmaydi, chunki bu mu'min deydi. Ana mu'minlik sharafi shu. Na jamodat, jonsiz narsalar olamiga, na hayvonat, na insoniyat olamiga zarar yetkazmaydigan omonda bo'ladigan inson mu'min inson. Musulmoncha. Musulmon shu. Musulmon islomdan olingan. Taslim bo'luvchi inson degani. Allohning amriga taslim bo'luvchi. Islomning ma'nosi bittasi tinchlik, ikkinchisi salomatlik. Bizning dinimiz tinchlik, salomatlik dini. Biz musulmonmiz, biz tinchlik, salomatlik insonimiz. Bizdan faqat tinchlik chiqadi, bizdan faqat salomatlik chiqadi. Ana o'sha o'zi mu'min bo'lgan, omonlikni manbasi bo'lgan inson. Tinchlik, salomatlikni din qilib o'ziga shior qilib olgan insonni o'ziga o'xshagan insonlar bilan bo'ladigan muomalasi qanday bo'ladi? Shunga bir nazar solaylik. Avvalo inson zoti bor. Dinidan, diyonatidan, millatidan, elatidan, boyligi kambag'allikdan qat'iy nazar, nomiki inson bo'lsa aziz va mukarramdir.
Alloh taolo Qur'onda o'zini buni bararla e'lon qilib qo'ygan. Valaqad karramna bani adama. Odam bolasini biz aziz va mukarram qildik deydi Alloh taolo. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Ana o'sha mu'min bo'lmagan, musulmon bo'lmagan, ilohiy dinga ishonmaydigan, faqatgina odam nomi bor odamlarni ham biz odamligi uchun hurmat qilamiz. Chunki odamiylikda bizni qarindoshimiz hisoblanadi. Ya'ni u ham odam, biz ham odam. Odamligi uchun, demak, biz dindan, diyonatdan, e'tiqoddan, ibodatdan, hamma narsadan begona odamni ham odamligi uchun hurmatini qilamiz. O'ligini ham, tirigini ham. Endi bir pog'ona yuqoriga ko'tarilsa, ahli kitob odamlar keladi. Ya'niki Alloh taolo tomonidan bir vaqtlar ularning ajdodlariga Alloh kitob tushirgan, payg'ambar yuborgan, shariat joriy qilgan xalqlarning davomchilari hozir bor. Xristianlar, yahudiylar, demak ana o'shalarni ahli kitob deyiladi. Ular haligi hech narsasi yo'qdan ko'ra yuqori turishadi. Chunki ularga bir vaqtda payg'ambar yuborilgan, bir vaqtda kitob tushgan, ana o'sha ilohiy kitob, ular ham iymoni bor, ya'niki Allohga mu'minman deydi va shariatga amal qilaman deydi-yu, bizning dinimizga yurmaganligi uchun amaldan qolgan dinni, demak, odamlari sifatida dinimiz ular bilan muomala qilishni bizga o'rgatgan. Ular bizga dushmanlik qilmasa, biz ham ularga dushmanlik qilmaymiz. Bizga qilgan muomalasiga qarab ularga chiroyli muomalani qilib, ahli kitob sifatida shariatimiz ko'rsatgan muomalalarni ular bilan birgalikda qilamiz. Bularning ikkita haqqi bo'ladi bizda: odamlik haqqi va ahli kitoblik haqqi. Endi undan ko'tarilsak, mu'min musulmon olamidagi barcha inson zoti bizning din qardoshimiz. Ularni bizda 3 ta haqqi bor. Insonlik haqqi bor, ahli kitoblik haqqi bor, mu'minlik, musulmonlik, dindoshlik haqqi bor. Musulmon musulmonning birodari. Barcha musulmonlar birodarlardirlar. Demak, o'sha musulmonlik haqlari ko'rsatilgan. Aksa ursa, demak, tashmid aytasan, salomatlik so'raysan, salom bersa, alik olasan, vafot etsa janozasiga borasan va hammasi shariatda ko'rsatilgan. Musulmonlik haqqini ularning oldida ado etishimiz bizni mu'minlik burchimiz, musulmonlik burchimiz hisoblanadi. Endi o'sha mu'min musulmonlarning ichidan yana yaqinlari bor, qo'shnilar bor. Qo'shnilarni yana bitta haqqi ziyoda bo'ladi. Mu'min musulmonlik haqqi ham bor, qo'shnilik haqqi ham bor. Buni ham biz ehtiromini qilishimiz kerak. Qo'shni haqqi bizning dinimizda qanday belgilangan, yana shuni o'rganishimiz kerak va unga o'sha qo'shnichilik munosabatini dinimizda ko'rsatilgandek qilishga o'tishimiz kerak. Mana shularning hammasiga ma'rifat kerak, tushuncha kerak, diniy ta'limotlarimizni o'rganishimiz kerak. Endi hammasidan yaqin, haligi uzoqdagi dindor, ahli kitob dindor, musulmon dindor, qo'shnidan ham yaqini bizga endi qarindoshlarimiz. Ularni hammadan ko'p haqqi bor bizda. O'sha insonlik haqqi, dindorlik haqqi, musulmonlik haqqidan oshib endi qarindoshlik haqqi ham bor. Ana hammadan aziz insonlar o'sha qarindoshlar bir-birlariga bo'ladi. U ota bola bo'ladimi, eri xotin bo'ladimi, opa singil bo'ladimi, aka uka bo'ladimi, amma tog'a bo'ladimi, hammasi. Ana bularni haqqi ulug', bularni haqqini ado etishimiz kerak. Ana silai rahim degan tushuncha bizning dinimizda shundan kelib chiqqan. Silai rahim katta oila, qabila ma'nosida bo'ladi. Ammalar, amakilar, xolalar, tog'alar, ularni bola chaqalari, quda andalar hammasi qo'shilib silai rahim doirasiga kiradi. Ular bilan aloqani yaxshilash, yomonlikdan chetlash har bir mu'minning, har bir musulmonning muqaddas burchidir. Alloh subhanahu va taolo kim qarindoshlik aloqasini bog'lasa, men unga o'z aloqamni bog'layman deydi. Kim qarindoshlik aloqasini uzsa, men undan aloqamni uzaman deydi Alloh. Mana shu narsani yaxshi yodlab olib, ana qarindoshlik aloqalari bizga qaysi vazifalarni yuklaydigan bo'lsa, sidqi dildan Allohning amri, Qur'onning buyrug'i, Rasulullohning sunnati, shariatning hukmi degan e'tiqod bilan
ana shularga amal qilishimiz kerak bo'ladi. Ana endi o'sha qarindoshlik doirasi ham chegaralanib kelib, oila miqyosida eng kichik ma'noda, eng jifis ma'nodagi yaqinlik kelib chiqadi, insoniy yaqinlik. Oila. Bir oilaning ichida. Er, xotin, bola chaqa, ota-ona, demak hammasi bir oila. Ana o'sha yerdagi, demak, munosabatlar eng go'zal munosabatlar bo'lishi kerak. Chunki shu oiladan chiqqan munosabat qarindoshlarga tarqaydi, qo'ni-qo'shiniga tarqaydi, undan jamiyatga tarqaydi va butun insoniyatga tarqaydi. Oiladagi holat, munosabatlar go'zal bo'lsa, hammasi go'zal bo'ladi. Ming afsuslar bo'lsinki, hozirgi kunlarda ana shu oilaviy munosabatlarga futur ketganligi hammani qayg'usi, bilgan odamlarning musibati bo'lib turibdi. Bilmaganlar, dindan bexabar yurganlar, ma'rifati yo'qlar o'shularni buzishga xizmat qilishyapti. Oilaviy aloqalarni, qadr-qiymatlarni yo'qotishyapti. Bir-biriga yomon munosabatlarni qilishyapti. Urib so'kishyapti va bo'lmag'ir har xil dinga to'g'ri kelmaydigan ishlarni qilyapti. Lekin shu haqiqatni tushungan insonlarni, demak, boshiga musibat tushgandek o'zlarini noxush his qilishyapti. Chunki oilalardagi munosabat buzilib borishi bu katta bir balo, ofat, kasofatni alomati hisoblanadi. Shuning uchun oila doirasida insonlar o'zlarini munosabatlarini eng go'zal tarzda qilishlari kerak. Ota-onani hurmati, ehtiromi, bolalarga mehribon bo'lish, aka-ukalarning qadr-qiymati, opa-singillarni azizligi, er-xotinlarni bir-biri bilan bo'lasadigan munosabat, kelinlar, qaynotalar, kuyovlar, qaynog'alar, hammasini, demak, oila doirasidagi munosabatlari nihoyatda go'zal bo'lishi kerak. Oilani ichida bir-birini behurmat qilish mo'minman, musulmonman degan insonga mutlaqo begona gapdir. Hech ko'tarib bo'lmaydigan ayb, uyat hisoblanadi. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, oilalarda ana shu holat bor. Er-xotinlarning urushishi, oilalarning ko'plab buzilishi, farzandlarning oqpadar bo'lishi yoki ota-onalarning bolalariga bo'layotgan munosabatlari hech kurakda turmaydigan holatlar hozir bor. Ming afsuski shuni aytishga majburmiz. Otalar, onalar bolalariga namoz o'qimaysan deb turib olganlari bor hozir. Otalar majburlar, men otayman, mana aytganimni qilish, sen ishongan dinda bor, menga aroq olib kel, bo'lmasa oq qilaman deyotganlar bor. Ming afsuslar bo'lsin, keliniga tajovuz qilayotgan qaynotalar bor. Menga yozishadi kompyuterda. Keldi odamlar, kelyapti, yig'laydi ko'zida yosh. Men ayolimdan yaxshiman, ta'sir, hamma yo'g'imiz yaxshi, otam shunaqa bir noqulaylik, nomardlik ishni qilib qo'ydi, nima qilaylik endi? Tashab ko'chib chiqib ketdik. Birovnikida ijaraga o'tiribmiz. Deyishyapti. Qaynona kelinlarning munosabatlari ham shu. Kelinlar qaynonalarni hurmat qilish kerak, lekin qaynonalar ham izzatini bilish kerak. Bilish kerak. Shariatda ko'rsatilgan holatda qilish kerak. Mahallalarda urush janjal oilalarni mahallani oqsoqolini to'playdi, imom domlarni chaqiradi, yana mahalladan keladi, u yoqdan bu yoqdan keladi, hammasini maqsadi yarashtirib qo'yish. Lekin qaynona yo'q. Men buni kirgizmayman uyimga. O'g'lim qo'ymasa taloq, men qo'ydim buni taloq. Bunaqa bilan bo'lmaydi, qaytaga teskarisi bo'lish kerak. Yoshlar yoshlik qilib, shoshilib qolib, bilimi yo'qligidan bir-biri bilan urushsa, ikki xudo taraf maslahat qilib, ularga nasihat qilib yarashtirib qo'yish kerak. Buni o'rniga haligi gap. Mayli otasi, onasi bu qilyapti. Endi aka-ukalar, opa-singillar aralashtirib, o'zini jigarini, oilasini buzishyapti. Bular hammasi musulmonlikka to'g'ri kelmaydi. Mo'minlikka to'g'ri kelmaydi. Odamiylikka to'g'ri kelmaydigan holatlar. Ming afsus shunaqa holatlar bo'ladi, lekin bunda insonlar bag'ri keng bo'lish kerak. Sabrli bo'lish kerak.
o'sha haligi chumoliga ham ozor bermaydigan millatni a'zosi ekanligini unutmaslik kerak. Chumoliga ozor berish gunoh deb bilgan musulmon millatini a'zosi qanday qilib o'zini otasiga yoki bolasiga yoki xotiniga, eriga, opa singliga yomonlikni ravo ko'radi? Bir oyda yerda yashab turib, bir uyda istiqomat qilib turib, qana qilib bunaqa narsalarni qilish mumkin? Ko'p holatlar bor, bularni hammasini o'rganish kerak. Hammasini alhamdulillah bizni dinimizda yechim bor. Mana shunday ko'ngil xarabliklarini ko'pi aslida bo'lmasligi kerak, lekin Allohning irodasi inson qasirlikdan bo'ladi. Qizini umid bilan bir yerga uzatadi, to'y qiladi, kuyov topadi, nikohlaydi. O'sha yerda demak tup qo'ysin, palak otsin deb duolarni qilib, o'sha yerda baxtli bo'lib, bola chaqali bo'lib, uvali juvali bo'lsin duo qilib yuboradi. Lekin ming afsuski, bir muddatdan keyin qiz qaytib kelyapti. Mushkulat, bitta oilada yangi bir muammo paydo bo'ldi. O'zi o'g'lini uylaganida yana yetarli tashvishi bor edi, uni ustiga umid bilan uzatgan qizi qaytib kelib qoldi. Yana yangi bir muammo. Endi mana shu yerda Allohning qazoi qadari borligini unutmaslik kerak. Ba'zi bir odamlar o'sha qizlarga dashnom berar ekan, u qilar ekan, bu qilar ekan. Bu ham bo'lmaydi. Rasul akram alayhisalatu vasallamning bir hadislarini Imomi Hasan Marvoziy o'zining Yaxshilik va Silai Rahim kitobida keltirgan. Bu kitobni mana birodarim Muhammad Said Buxoriy qo'l yozmadan topib chop qilib chiqargan edi. Men sharh qilib sizlarga taqdim qilganman. 200 juzlik katta kitob. Nihoyatda shu qarindosh urug' oilaviy aloqalarni yechimlari o'sha kitobda kelgan. O'sha kitobni o'qigan azizlardan bittasi men bilan hamroh bo'lib ketyapti, aytyapti. Tashakkur aytgandan keyin aytyaptiki, mana shu kitobdan topdim bir yechimni deydi. Nimani desam, mana bir birodarimning qizi kelin bo'lgan joydan qaytib kelib qolgan edi. Shu qizni hech qo'ymasdi otasi. Sen nimaga kelding? Seni nima qiluvdim? Deb haligi qizni qaytib ketish imkoni yo'q. Ota qo'ymay siqadi buni deydi. Keyin o'sha kitobni o'qisam shunda bor ekan. Ha, bor. Rasul akram alayhisolatu vasallam sahobai ikromlardan biriga aytganlar. Men senga eng yaxshi sadaqani yoki sadaqalarda ham savobi ko'p narsani aytayman deganlar. Ha, Allohning rasuli ayting deganlarida o'zini ayol zotidan bo'lgan yaqin kishisi oilasi buzilib qaytib kelsa, qaramog'iga odam qolmasa, shunga pul sarflagan odam eng yaxshi odam bo'ladi. Sadaqani eng yaxshisini qilgan bo'ladi yoki sadaqadan ham yaxshiroq savobli ishni qilgan bo'ladi deganlar. Ana o'shunaqa oilasi buzilib qolgan ayol kishi, boradigan joyi yo'q, qiynalib qoldi, ishlay olmaydi. Ana shunga qarasa, shuni boshini silasa, ko'nglini ko'tarsa, taom bersa, kiyim bersa, boshqa qilsa, dunyodagi eng yaxshi sadaqa shu ekan. Sadaqadan ham yaxshi amalni demak qilgan bo'lar ekan. Ana bizi dinimizda ana shunaqa oilasi buzilib, qarovsiz qolgan ayol zotiga shunchalik e'tibor berilgan ekan. Endi bugungi kunda aytamizki, xuddi o'sha ayol zoti ham o'zini bilish kerak. Otasiniki qaytib keldi. Kelinlar bor, opa singillari bor. Ular bilan endi janjal qilmasligi kerak bu. O'zi uyoqda turish kerak edi, lekin Alloh ravo ko'ribdi, noiloj unaqa bo'lmasin, lekin bo'lyapti hozir. Shunaqa bor. Demak, u ham o'zini bilsin. Kelib o'tirib olib tinch turganlarning tinchini buzmasin. Ukasini kelini bilan urushtirmasin. Opa singillar bilan urushib onasining boshiga nima og'riq bo'lmasin. O'zini bilsin u ham. Har bir inson o'zini chegarasini bilsin va bu chegarani bizni shariatimiz qo'yib qo'ygan. Ana o'shanda yaxshilik bo'ladi. To'g'ri, turmushda turli holatlar bo'ladi. Kimnidir asabiy holati chiqadi, kimdir bir qiyin ahvolga qoladi, kimdir bir yechimsiz muammo boshiga tushadi. Lekin hammasiga sabr qilish kerak. Ko'pchilik birgalashib, mehr ko'rsatib, oqibat ko'rsatib, o'sha boshiga og'irlik tushganini og'irini yengil qilishga urinish kerak. Bu ajr bo'ladi, bu savob bo'ladi, yaxshilik bo'ladi. Ana o'shanda oilalar tinch bo'lsa, xudo xolasa,
o'sha tinchlik hamma yoqqa tarqaydi, yaxshi bo'ladi. Menga o'zimga shu savollar bo'limida kelayotgan savollarni bir katta qismi shu masalaga qaralgan. Yoshlar, yigit-qizlar ota-onalaridan shikoyat qiladi. Ota-onalar bolalaridan shikoyat qiladi. Er xotindan, xotin erdan, aka-ukadan, opa-singildan shunaqa shikoyatlar juda ko'payib ketdi. Bularni, demak, biz hal qilishimiz kerak. Oilalarni tinchligi, totuvligi, jamiyatni tinchligi, totuvligi ekanligini tushunib yetishimiz kerak. Oilalarimizda xayr baraka bo'lsa, hammaga tarqalishini tushunib yetishimiz kerak. Shuning uchun hamma oilalarda, kichik oila bo'ladimi, u katta oila bo'ladimi, a'zosi ko'p bo'ladimi, oz bo'ladimi, hammalari bir-birlari bilan dinimiz ta'limoti asosida munosabatda bo'lsa, dunyodagi eng go'zal munosabat shu bo'ladi. Savob bo'ladi, ajr bo'ladi, oxiratga zaxira bo'ladi. Bir-biri bilan urushsa nima bo'ladi? Bir kun urush bo'lgan joyda 40 kun baraka qochadi. Yeganini, ichganini tatib bo'lmaydi umuman. O'ziga yuqmaydi. Xijolat. Ishiga borsa ham qayg'usi o'zimdan birga boradi. Ko'chaga chiqsa birga chiqadi, qaytib kelsa qaytib keladi. Shuni, demak, tushunib, hamma o'zini bilib, o'zini chegarasida turib va boshqa insonga nisbatan otasi bo'lsa otaga qiladigan muomala, onasi bo'lsa onaga qiladigan shar'iy muomala, bolasi bo'lsa bolaga qiladigan, erga, xotinga, hammasiga o'ziga yarasha munosabatda bo'lsa, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Hozirgi holatdagi odamlarni bir-biridan qilayotgan shikoyatlari, oilalarni ichida chiqayotgan noqulayliklar, urush janjallar, kelishmovchiliklar hammasi ana shunday barakani ko'tarilishi, insonlarni demak qayg'uga qolishi, musibatga qolishini vositasiga aylanib qoladi. Bizning dinimiz haligindek tinchlik dini, omonlik dini, xayr baraka dini, go'zal muomalalar va go'zal axloqlar dini bo'lgandan keyin shu dinga munosib bo'lishimiz kerak. Dinimizning ta'limotlarini o'rganib, ularga amal qilishimiz kerak. Ana shunda inshaalloh hamma narsa joyiga tushadi. Alloh subhanahu va taolo ushbu buyuk Ramazon sharofatidan oilalarimiz, insonlarimizning qalblariga muhabbatni solsin, iliqlikni solsin. Oralardagi adovat, dushmanchilik, kelishmovchilik, noqulayliklarni hammalarini ko'tarsin. Ota-onalar, bolalar, er-xotinlar, opa-uka, aka-singillar, oilani ichida yashab turgan barcha azizlarimizga Alloh taolo o'zi baxtli, saodatli hayot bersin. Dinimiz ta'limotlari asosida bir-birlari bilan go'zal muomalada bo'lishlarini nasib qilsin. Har bir inson shariatimiz yuklagan o'ziga sharafni, sharafli mas'uliyatni sharaf bilan ado etib, qarindosh urug'lari oldida, eli yurt oldida, eng asosisi Alloh taoloni oldida yuzlari yorug' bo'lishini nasib etsin. Alloh oilalarimizning barchalariga tinchlik bergan, salomatlik bergan, ahillik, inoqlik bergan, o'zaro hurmat, ehtirom bergan, urush janjallarini, kelishmovchiliklarni, turli noqulay holatlarni bizdan yiroq bo'lishini nasib etgan. Alloh o'zingdan yolvarib so'raymiz, barcha ishlarimizni o'ngidan kelishini o'zing nasib etgan. Bizga yuborgan dining ta'limotlarini qunt bilan o'rganib, ularga ixlos bilan amal qilishimizda o'zing yordamchi bo'lgan. Insonlarimizni hammalarini mo'minlik, musulmonlik burchini sharaf bilan ado etishida o'zing ko'makchi bo'lgan. Oilalarimizni baxtli, saodatli qilgan. Oila a'zolarini hammalarini haqiqiy mo'min, musulmon bo'lishlarini, o'z vazifalarini sharaf bilan ado etishlarini nasib etgan. Oilalarimizdagi baxt, saodat, tinchlik, omonlik, ahil inoqlik jamiyatga ham ko'chib, vatanimiz, elimiz, yurtimiz barcha mo'min musulmonlar ahil inoq bo'lishini, baxtli, saodatli bo'lishini, go'zal muomalada yurishlarini nasib etgan. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه فليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإن كنتم على سفر ولن تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الحي والملكوت، سبحان العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا يموت، سبحان قدوس رب الملائكة والروح، لا إله إلا الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Allah biz aciz bendelerin özünde büyük Ramazan ayının mübarek keçelerinden biri de kelamine teravih namazı da hatim kılarak ondan sonra acizane kullarımızını özünde götürüp umut bilen dua kılmaktamız. Özün bu dualarımızı dergahinde kabul eylegen. Allah okulgen Kur'an sevabıdan ötken barca mumun ve muminatlarını bahremant eylegen. Xüsusen bizning vatanımızdan ötken, Üşbu İbn Sina dahasından ötken, ve şu mescidde özünge kul kütarıp dua kuturgen bandalarından ötken barca azizlerini Allah bahremant eylegen. Xüsusen Üşbu mescidini kurup ötkenler, onda ibadet kılıp ötkenler, Mescidini kurganlardan, ibadet kılıp turganlardan ötken azizlerini, berçelerini özün gariki rahmet, sayıcdayı cennet kılgın. Kabirlerini münavvar eyleb, ahiretlerini abad kılgın. Özlerinin imanları, ibadetleri, amel-i salihlerini hemrah eyleb. Ularını yoklab kılayetken bizim dualarımızın hakları da kabul eylegin. Ahiretteki makamlarını yükselişe sebep çıkırgın. Allah biz aciz bendelerin büyük Ramazan ayının kündüzleri de umut bilen tutuyatken rozalarımızın dergahinde kabul eyleb.
bu ro'zalarimizni ajr savobini ko'paytirib bergan va oxiratda barchamizga shafoatchi bo'lishini nasib etgan. Kechalari bedor bo'lib xatmi Qur'onlarda qilayotgan ishtiroklarimizni ajrini savobini ko'paytirib bergan va oxirat bu dunyoda barchalarimizga ushbu Qur'oni Karimni hidoyatchi qilgan, oxiratda shafoatchi qilgan. Alloh boshimizga soyabon bo'lib kelib kelgan Ramazon oyini barchamizga muborak aylagin, xayrli barakotli bo'lishini nasib etgin, gunohlarimizni mag'firat bo'lib bu oyni oxirigacha yaxshi bir ibodatlarda bardavom bo'lib borishimizni nasib etgin. Alloh o'zingdan yolborib so'raymiz, bemorlarimizni dardlariga shifoi komil bergin, mushkuli borlarni mushkulini oson qilgin, musofiri borlarning musofirini hozir aylagin, farzand talablarga qo'sha qo'sha farzandlarni bergin, hojati borlarni hojatini ravo aylagin, qarzi borlarni qarzini uzishda o'zing parvardigor yordamchi bo'lgin. Kasbkordagi, dehqonchilik, chorvachilik, tijorat va boshqa ishlardagi azizlarimizni barchalarining mehnatlarini samarasi mo'l ko'l bo'lishini nasib etgin. O'zlarini bergan ne'matlaringga shukrni joyiga qo'yib ibodatingda sobit qadam bo'lishlarini nasib etgin. Alloh barchalarimizni xonadonlarimizga qut baraka, fayzi futuh, iymon, e'tiqod, taqvo, ibodatni ato qilgin. Hammalarimizni orzumimiz bor, umidimiz bor, o'zingdan so'raydigan narsalarimiz bor. Orzularimizdan afzalini bergin, umidlarimizdan yaxshisini bergin, so'raydigan narsalarimizni eng a'losini ato qilgin. Alloh xalqimizga o'zini kalomingni go'zal tarzda o'qib berayotgan bu ikki qorimiz ikkovlarini ham parvardigor zehnlarini yana o'tkir qilgin, hafizalarini yana baquvvat qilgin. Qur'on nurini, kalomulloh nurini erda yurtda mo'min musulmonlar ichida uzoq yillar taratib borishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Bularni tug'ib katta qilgan, o'qitib qori qilgan ota-onalari ustozlariga izzat tojini kiygizgin. Bu azizlarimizga o'xshagan qorinlarimizning sonlari va sifatlarini ziyoda aylagin. Alloh bu masjidni boshqarib turgan azizlarimiz, imom domlamiz, noiblari, mutavallilari, masjid faollari, qavmlari hammalarini o'zingni bayting yo'lida qilayotgan xizmatlariga ajr savoblarini ko'paytirib bergin. Bularni parvardigora so'zlari, gaplarini xalqimizga em bo'lishini nasib etgin. Xalqni hurmatiga sazovor bo'lishlari, dinimiz ta'limotlarini kishilarimizga, odamlarimizga yetkazib borishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh o'zingdan yolborib so'raymiz. Hammalarimizni o'zing hibzi himoyanda asragin, sog'-salomat tinch omon qilgin. Alloh oilalarimizda va insonlarimizni barchalarini ahli inoq bo'lishlarini nasib etgin. Er xotinlar, ota-onalar, bola-chaqalar, qavmi qarindosh, aka-uka, opa-singillarni oralariga muhabbatni solgin. Barchalarining muomalalari sani diningdagi kabi go'zal bo'lishini, oilalarida rohatda, farog'atda, tinchlik, omonlikda, parvardigora muhabbatda, o'zaro ehtiromda yashab borishlarini nasib etgin. Oilalarimizdagi barcha ko'ngilsizliklarni o'zing ko'targin. Er xotinlarni orasidagi kelishmovchiliklar, ota-onalar, bola-chaqalar, aka-uka, opa-singillar, qavmi qarindoshlarni oralaridagi sovuqchiliklarni o'zing ko'targin. Hammalari o'zingning yo'lingda ahl inoq bo'lishib, dinning ta'limotlaridan foydalanishib, go'zal hayot kechirib borishlarini nasib etgin. Alloh yanagi kelasi Ramazonlarga ham sog'-salomat qilib, bundan ham afzal ravishda ibodatingni ado etishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.